Aziz Mahmud Xudoyi qissasi. Men bas qil ey nafs. Yozuvchi Fotih Duman. Haq yo'lini bilding oson. Oh nafsim, naylayin seni. Abbas ishga shoshding chunon. Oh nafsim, naylayin seni. Puting kibr, kin u nafrat. Suyganing ham mol u davlat. Voz kecharga keldi muhlat. Oh nafsim, naylayin seni. Ixlos ayla riyodan qayt. Haqqa bormas rizodan qayt. Alloh bergan aql ne'mat. Oh nafsim, naylayin seni. Ketsin sendan hoyu havas. Tadbiringda xush bo'lki bas. Taqdiringga qilmagin qasd. Oh nafsim, naylayin seni. Et hamisha Xudoni yod. Nabiylarning poyida yot. O'z ko'zingni g'aflating ot. Oh nafsim, naylayin seni. Yo Rab, quling hidoyat qil. Rahmatingga inoyat qil. Bu bandang ahli toat qil. Oh nafsim, naylayin seni. Mutmainna rizo topgin. Marziya bo'l safo topgin. Dunyoni qo'y, baqo topgin. Oh nafsim, naylayin seni. Kimman men? Bir umr yolg'izlikda yurib, hanuz o'zini topolmagan bir ruhman. Ichimda g'am, yuragimda og'riq, yuzimda esa soxta tabassum. Bu kitob begunohlik haqida emas, bu kitob halollik haqida. O'z oldida halol bo'lish haqida. Nafs bilan kurash, oxirat haqida o'ylash, dunyo aldovlaridan charchagan qalb haqida. Ey nafs, qancha aytdim bas qil deb, lekin sen tinglamading. Har gal qilayotganimda sen kularding. U inson, u xato qilgan. Lekin bu safar jim tura olmaydi. Bu safar yozadi. Yuragida yig'laganini tunda yostiqqa emas, qog'ozga to'kadi. Kechqurunlar osmon sari boqaman. Bir yulduz yonadi, bir umid tug'iladi. Balki Alloh kechiradi deyman, lekin bu qalb yana tirilar. Yozuvchi sizni yuragining eng qorong'u burchaklariga boshlaydi. U yerda tavba bor. U yerda qoralangan o'zlik, so'ralmagan kechirim va aytilmagan dardlar yashiringan. Men faqat hayotdan emas, o'zimdan ham charchadim. Har kuni o'zim bilan yashash jazo, har kecha o'zim bilan uxlash qiynoqqa aylangan. Kitob har birimizga o'xshaydi, chunki biz ham ba'zida ichimizda yig'laymiz, ammo tashqarida kulamiz. Biz ham dunyodan emas, o'zimizdan yashiramiz ba'zi haqiqatlarni. Qachonki Allohni unutdim, yuragim bo'shadi. Qachonki unga qaytdim, ko'nglim to'ldi. Nafsim istaganlarini oldi, lekin ruhim hech qachon to'ymadi. U aytadi: "Endi bas. Endi tingla ey nafs." Endi yuragim gapiradi va yurak yolg'on so'zlamaydi. Men o'zim kechira olmadim, lekin Allohdan umidim bor edi. Chunki u kechiradi, chunki u rahimdil. Kitob sizga o'zingizni ko'rsatadi. Haqiqiy meningizni, sizni aldab kelgan nafsni fosh etadi va Allohga qaytishning eng sokin, lekin eng haqiqiy yo'lini eslatadi. Men hozir ham qiynalyapman, ammo har faryodim orasida Robbim degan so'z bor. Shuning uchun tirikman. Bu kitobni o'qisangiz, o'zingizni topasiz. Bu kitobni yopsangiz, ichingizdan men ham degan ovoz eshitiladi. Bas qil ey nafs, bu dunyo seni boqmaydi. Bu dunyo seni kechirmaydi. Lekin Alloh u doim kutmoqda.